kompaniyada tizim yaratmaslik men bilganlarning eng boylari tizimlardan foydalanadilar Dan Kennedy. pulni har qanday ahmoq ham boshqara oladigan kompaniyaga tikish kerak chunki ertami kechmi biror bir ahmoq unga egalik qiladi Warren Buffett. men umrim davomida duch kelgan muvaffaqiyatli kompaniyalarning barchasi tizimli bo'lgan ikki xil kompaniya bundan mustasno birinchisi mijozlarni hukumat resursi yordamida oladigan ikkinchisi esa kompaniya egasi o'zi uchun biznes emas ish joyi yaratib hamma ishni o'zi qiladiganidir agar sizning kompaniyangiz katta neft va gaz korporatsiyasiga quvurlar yetkazib bermasa infratuzilma obyektlarini qurmasa hamda xodimlaringiz va raqobatchilaringizning har bir qadamini har kuni nazorat qilib yurishni istamasangiz unda siz tizim yaratishingiz kerak afsuski ko'p tadbirkorlar kompaniyalari daromadga kirib bozorda mustahkam o'ringa ega bo'lgandan keyin ham tizim yaratishga yetib borolmaydilar hatto o'n yildan beri biznesga egalik qiladigan tadbirkorlar ham ikki haftaga zo'rg'a ta'tilga chiqa oladilar shunda ham o'zlari bilan noutbuklarni olib yuradilar hamda telefon va elektron xatlarga har kun javob berib yuradilar balki ularning biznesi yaxshi daromad keltirar lekin sutkasiga o'n ikki soat aralashuv va nazorat qilmasam hammasi barbod bo'ladi degan his bilan yurishni muvaffaqiyatli tadbirkor deyish mumkinmi men umrim davomida duch kelgan muvaffaqiyatli kompaniyalarning barchasi tizimli bo'lgan tizimli ishlaydigan kompaniya qanday bo'ladi bunday kompaniyaning har bir harakati bir tuzilmaga birlashtirilgan u ma'lum qonunlarga asoslangan va qo'yilgan vazifalarini bajargan holda har oy har kvartal yoki har yili kompaniya egasiga bashorat qilingan daromad ko'rinishida natija ko'rsatadi bu tizimning faoliyati o'lchanadi va nazorat qilinadi kompaniya uning egasi bevosita ishtirok etmasa ham ishlayveradi bunday tizimning har bir qismini o'zaro almashtirish mumkin masalan biror xodimingiz ishdan ketsa qisqa vaqt ichida mehnat bozoridan unga o'rindosh topish mumkin kompaniyada bir yoki bir nechta xodimlarning o'zgarishi kompaniya faoliyatiga hech qanday uzilishlar yoki daromadlarning tushishiga olib kelmaydi tizimli biznesga franshiza ko'rinishidagi har qanday biznes misol bo'la oladi bunday biznesda hamma jarayonlar shunday aniqlikda belgilangan va yozib qo'yilganki uni tajribasiz kishi ham boshqara oladi keling amaliyotda barcha kompaniyalarning odatiy rivojlanish yo'lini ko'rib chiqamiz biror g'oyadan ilhomlangan tadbirkor yoki bir guruh insonlar biznes quradilar avvaliga ular biznes g'oya ish berishiga kompaniya daromad keltirishi uchun yetarli mijozlar borligiga ishonch hosil qilishlari kerak keyin ular mahsulotni sota boshlaydilar shu bilan birga ko'proq yangi mijozlar topishga harakat qiladilar yollanma ishchilarga pul to'lashga qurbi yetgach kompaniyada yangi xodimlar paydo bo'ladi kompaniya egalari asta sekin o'z vazifa va javobgarliklarini qo'l ostidagilarga o'tkazib boradilar shu bosqichda işte, kompaniyada ma'lum darajada tuzilma o'z javobgarligiga ega bo'limlar va yo'nalishlar yuzaga keladi hali bu tuzilma yetarli darajada rasmiy emas va kompaniyada har bir kishi o'z vazifasini tushuncha yoki tajribalari tufayli yaxshi biladi aynan mana shu bosqichda işte, ko'plab kompaniyalar tashkiliy rivojlanishdan to'xtaydilar kompaniya egalari yana nima qilishlari kerak tashkilot ishlayapti daromad keltirib turibdi qandaydir tuzilma va unga javobgar xodimlar ham bor muammo shundaki bu kompaniyada hamma narsani ushlab turuvchi sklet tizim yo'q u jiddiy o'zgarishlarga ayniqsa biznesning qanday ishlashi haqida ma'lumotlarga ega bo'lgan asosiy xodimning ketib qolishiga bardosh bera olmaydi men uchun kompaniyada tizim yo'qligini belgilaridan biri ko'pincha muammolar yuzaga kelganda endi nima va qanday qilish kerakligini o'zaro kelishishga to'g'ri keladigan har kunlik ishdir yoki xodim har bir holatda o'zi xohlaganday ish yuritadi ma'lum vaziyatda qanday yo'l tutish haqida aniq ko'rsatma va qoidalar yozib qo'yilmagan yoki bu qoidalarga kompaniyadagilarning rioya qilishini nazorat va qayd qilib boradigan biror bir elektron dasturga asoslanmagan ko'pincha qobiliyatli insonlar kompaniyaga kerak ishdan ko'ra o'zlariga yoqqan ishni yaxshiroq qiladilar eng yaxshi usul xodimlar harakatini elektron tizim bilan yo'naltirib turish sotuv bo'limida crm nomli mijozlar bilan ishlash tizimi marketing bo'limida biror tadbirning samarasi rejadagi samara bilan taqqoslangan har haftalik elektron ma'lumot logistika bo'limida har bir yetkazib berilgan mahsulot uchun xarajatlar vaqtida yetkazib berilmagan buyum buyurtmalar transport harakatining eng optimal yo'li kabi ko'rsatkichlar keltirilgan ma'lumotlar jadvali bo'lishi mumkin tez tez tizim nimaga kerak kompaniyada eng asosiysi odamlar ku degan e'tirozlarni ham eshitib turamiz ba'zi tadbirkorlar kompaniyaga qobiliyatli xodimlarni yollab ularga aniq maqsadni belgilab hamda bonus va pul mukofotlari orqali yaxshilab ruhlantirib tursam men qatnashmasam ham shu biznesim ishlaydi va foyda keltiradi deb o'ylaydilar haqiqatdan ham shunday faqat bunday ajoyib insonlarni tizimga joylash kerak juda ko'p hollarda qobiliyatli insonlar kompaniya muvaffaqiyati uchun kerak bo'lgan ishni emas o'zlariga yoqqan ishni qoyilmaqom qilib bajaradilar inson tabiati shunday hatto eng yaxshi xodim ham ish vaqtida o'ziga eng en kam qarshiliklar ko'rsatadigan yo'llarni izlaydilar hatto eng yaxshi va muvaffaqiyatli sotuv ishlari bo'yicha menejer ham gaplashish yoqimli bo'lgan ortiqcha talab va savollar bilan ularni boshini qotirmaydigan mijozlarga telefon qiladilar shunday mijozlarni izlaydilar ammo hayotda ko'rishimiz mumkinki aynan bozor va raqobatchilaringizni e'tibordan taltayib ketgan eng yirik va foyda keltiruvchi mijozlar o'ta talabchan va muomala qilish qiyin bo'lgan mijozlar bo'ladilar aqlli menedjer o'zini shunday mijozga qo'ng'iroq qilishga majbur qiladi deb o'ylaysizmi undan ko'ra vaqtini o'ziga yoqimli bo'lgan odamlar bilan gaplashishga sarflaydiku faqatgina sotuv tizimi tomonidan olib boriladigan nazoratgina menejerlarni bunday mijozlar bilan bog'lab turishga majbur qila oladi demak tizim xodimlaringiz mehnatini kompaniyangizga kerak tarzda yo'naltirish ularning ishini biznesda natija berishi uchun zarur ekan afsuski tizimli biznesda ham voqealar rivoji yoqimsiz bo'ladigan bir holat bor siz biznesni savdo hajmi past bozorida tashkil qilgansiz sifatli ishchi yollashga sizda shunchaki yetarli mablag' bo'lmaydi yollagan taqdiringizda ham pulingiz faqat maosh to'lashga ketadi kompaniya egalarini daromadi esa minimal yoki umuman nolga teng bo'ladi man buni kompaniyaning maosh to'la uchun ishlashi deb aytaman bunday holatda afsuski hech qanday tizim yordam bera olmaydi demak agar siz noto'g'ri bozorda ishlayapsiz yoki noto'g'ri produkt bilan ishlayapsiz umuman odamlarga kerak bo'lmagan joyda biznes qilyapsiz unda tizim sizga hech qanday yordam bera olmaydi. mana bu ko'rsatmalarga amal qilishimiz kerak tizim yaratish tez bitadigan ish emas kompaniyangizni barcha bo'limlariga birdan tizimli yondashuvni joriy qilishga shoshilmang siz qaysi faoliyat yo'nalishingizga eng ko'p resurslarni ishlatyapsiz e'tibor bering va qayerda muammolar eng ko'p aynan o'sha yerda tizim yaratishni boshlang avval kompaniyadagi har bir jarayonga qog'ozli ta'rif berib chiqing shundan keyingina ularni dasturga o'tkazing agar siz biror bo'lim qanday ishlayotganini tushunmasangiz uni qog'ozga ta'riflab bera olmasangiz unda hech qanday elektron yechim sizga foyda bermaydi dasturiy ta'minot joriy qilish xarajatlari o'zini oqlashi lozim yiliga 500 yuz million aylanma mablag' va 100 million foyda keltiradigan joyga 150 yuz million so'mlik crm joriy qilishni keragi yo'q har qanday tizimni joriy qila turib uni kim nazorat qilishini bilishingiz kerak asosiy ma'lumotlarni kunlik oylik yillik nazorat qilish uchun kompaniyada javobgar shaxslar joriy qiling ular bu ma'lumotlarni sizga muntazam hisobot ko'rinishida jo'natib turishlari lozim